So'nggi xabarlar. Toshkentning Mirzo Ulug'bek tumanida yo'llardagi qoida buzarliklarni aniqlovchi yangicha video kuzatuv moslamasi o'rnatildi. Yangi qurilma kecha 12-oktyabrdan ishga tushdi. Bungacha u sinovdan o'tkazilgan. Yangicha video kuzatuv moslamasi ham radar vazifasini bajaradi hamda qoida buzarliklarni qayd etadi. Mirzo Ulug'bek ko'chasida Mudofa vazirligi qarshisida o'rnatilgan qurilma harakat vaqtida telefon va xavfsizlik kamari bilan bog'liq qoida buzarliklarni aniqlaydi. İctimai tarmoqlarda Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida suv oqizib ketgan ko'prik o'rnida pullik ko'prik paydo bo'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Unda odamlar vaqtinchalik foydalanayotgan ko'prik ham buzilgani, uddaburonlar ikkita taxta qo'yib, 1000 so'mdan odamlarni yo'lning u tomoniga o'tkazib qo'yayotgani aytilgandi. Buloqboshi tumani hokimligi matbuot xizmati holat bo'yicha rasmiy ma'lumot berdi. Unga ko'ra, haqiqatan ham joriy yilning iyul oyida tabiiy ofat tufayli Ravonsoy ko'prigi avariya holatga kelgan va ko'prikdan o'tish to'xtatilgan. Hozirda qurilish va ta'mirlash ishlari boshlangan. Joriy yilning 10-oktyabr kuni soat 7:00 larda Bozorboshi mahalla fuqarolar yig'ini, Chilonzor ko'chasida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan fuqaro o'zini noqonuniy xatti-harakatlar bilan soyga ikkita yog'ochdan iborat ko'prik yasab, odamlarni 1000 so'm evaziga o'tkazib qo'shni yo'lga qo'ygan. Ushbu noqonuniy harakati Buloqboshi tumani sudida ko'rib chiqilgan va O'zbekiston Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183 va 200 moddalari bilan aybdor deb topilib, 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shuningdek, ikkala tuman aholisi ko'prik qurilishi tugallanib, foydalanishga topshirilmagunga qadar o'z hayotlarini xatarga qo'yib, soydan yasama ko'priklar orqali o'tmaslik haqida ogohlantirilgan. Xitoyning Shansi provinsiyasida kuchli suv toshqinlari sodir bo'ldi. Videoda ushbu suv toshqinini ko'rib turibsiz.